O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-chi Surxondaryo okrug saylov komissiyasining bugun bo'lib o'tgan navbatdagi yig'ilishida saylovni o'tkazishda koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish bo'yicha ko'riladigan zarur chora-tadbirlar hamda saylovchilarning elektron ro'yxatini shakllantirishda saylov jarayonini boshqarishning axborot tizimidan foydalanishning ahvoli to'g'risidagi masalalar yuzasidan mutasaddi tashkilot va muassasalar rahbarlarining axborotlari tinglandi. Joriy yilgi O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi ilk marta saylov kodeksi asosida o'tkazilmoqda. Mazkur kodeksning 22-chi moddasida okrug saylov komissiyasi siyosiy partiyalar, boshqa jamoat birlashmalari, fuqarolar o'zini o'zi boshqarish organlari vakillarining, korxonalar, muassasalar va tashkilotlar rahbarlarining saylovga tayyorgarlik ko'rish hamda uni o'tkazish bilan bog'liq masalalar yuzasidan axborotini eshitishi belgilab qo'yilgan. Shunga muvofiq Surxondaryo viloyat sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi rahbari Abdusamad Mustanov, viloyat ichki ishlar boshqarmasi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi boshlig'i Sanjar Qobilov, kadastr agentligi huzuridagi Davlat kadastrlari palatasi viloyat boshqarmasi boshlig'i Sobir Shaymardanov, axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalari vazirligi viloyat hududiy boshqarmasi boshlig'i Saidahmad Shaymardanovlarning axborotlari tinglanib, atroflicha muhokama qilindi. Agar kasallik ko'rsatkichi har 100 ming aholiga birdan kam bo'lsa, bu demak blagopolujniy, ya'ni demak yaxshi holat, ya'ni yashil holatga o'tish mumkin degan nimasi bor. Bizda hozir viloyatimizda 0.6-0.7 atrofida bo'lib turibdi. Endi tumanlarimizda ham xuddi shu ko'rsatkichlar ketyapti. Men o'ylayman, xudo xolisa saylov kuniga borganda bizni hamma hududlarimiz xudo xolisa yashil hududga o'tadi degan umiddamiz. Bundan tashqari demak juda katta bir yerda vazifa yuklatilgan bizni xizmatimizga hamda Sog'liqni saqlash vazirligida demak o'sha okrugda va saylov uchastkalarida dezinfeksiya ishlarini amalga oshirib turish masalasi bo'yicha. Demak bu ishlar navbatdan oldin ovoz berish boshlangan kundan boshlanadi. Demak kuniga demak saylov ishlari tugagandan keyin biz dezinfeksiya ishlarini to'liq o'sha xonalarda tungi soatlarda demak dezinfeksiya ishlarini amalga oshirib boramiz, chunki dezinfeksiya ishlari yo'qligi bo'yicha saylov boshlanguncha 6 soat oldin amalga oshirilsin degan talab bor. Shundan kelib chiqib biz buni amalga oshiramiz. Respublika bo'yicha faqat o'sha siz aytgandek yo'rnomada qizil, sariq, yashil yo'lak uchastkalarga bo'lganda shunga qarab ehtiyoj taqsimot qilindi. Endi hozir uchastkalarga endi asosiy uchastkalar 2000-3000 oralig'ida bo'lgani uchun sizdan bir iltimos bo'lardi komissiya nomidan, ijtimoiy masofani saqlang. Keyin koronavirusga qarshi hamma bir qizil flyerlar, buklitlar chiqqanda o'sha saylov uchastkalariga imkon darajasida shuni qo'yilishini, keyin ijtimoiy masofani saqlash yozuvlar bo'linishini, koronavirusda qanday harakatlanish o'zini qoidalarini aks ettiruvchi uchastkalarda imkoni bo'lsa shuni biz sizdan iltimos qilamiz. Keyin sog'liqni saqlashdan afsonaga sizga taklif qilganmiz Saidov aka, o'sha birgalikda mana uchastkalarga biriktirilgan tibbiyot va sanitariya osoyishtalik markazi xodimlari bo'yicha bizga okrugga taqdim etsalaringiz, o'sha uchastka 864 uchastkaga kimlar, familiyalar o'sha hududlar bo'yicha biz ham manzillar xudo xohlasa ertaga mana 4-chigacha barcha uchastkalar a'zolar to'liq komissiyalar tasdiqlanadi, shunda ularga berib hamkorlikda bergan bo'ladi. Bu yilgi saylovlarda pandemiya sabab tarda qo'yilmaydi degan talab bo'lgan, chunki kecha ham mana Muzrabotda o'zim qatnashganda shu savol uchastka raislari aytyaptida, shuning uchun men aytmoqchiman, biriktirilgan xodimlar aynan uchastkaga hozir to'g'ri matbuotda televideniya orqali yetkazish bilan rahmat taklifimizni qo'llab quvvatladi. Aynan shu biriktirilgan xodimlar 11.04 uchastkadagilarga ham, ya'ni panda nima qo'yilishi, shu yo'riqnomani batafsilroq birga avvalroq balki mumkindir 15 kunda shunda bir yordam bo'lsa shuni iltimos qilgan bo'lardi. Har bitta tumanda o'sha biriktirilgan tibbiyot xodimlari bilan sesdan biriktirilgan xodimlarni yig'ib uni prorobotga qilamiz, har bittasini qo'liga beramiz. Bu yerdagi oldingi saylovlardan bo'ladigan farqlarni tushuntiramiz, chunki buni har kim har xil o'qiydi, har xil tushunadi. Misol hozir juda ko'pchilik hali ham mana bugun ham tibbiyot xodimlari xonasi yo'q degan tanqid eshitildida, bu ertalab eshitildi, chunki xona to'g'risida bu yerda gap yo'q. Bu ona va bola xona to'g'risida ham gap yo'q. Mana shunaqangi o'zgarishlarni hammasini albatta biz o'zimizni xodimlarga, tibbiyot xodimlariga tushuntiramiz, chunki ertaga saylov uchastkasida shu karantin qoidalarini to'g'ri ijro etilishiga mas'ul bo'lgan xodimlar bizni xodimlar. Ular borib o'rgatish kerak, ko'rsatish kerak, shunda xulosa qilish kerak. Axborot bo'yicha menimcha a'zolarda savollar, takliflar bo'lmasa, hurmatli komissiya a'zolari
Nasıl oldu işte, ahbaratın batası geçti. Vakti acilatıp gelip vergen, malumatlar için rahmet. Siz de ahbaratı eğer avazga koysak, bir avazdan malumat için kabul kısak, ne deyse? Avazga koyamız. Rahmet, karşılar, tabi zaten yok. Biz koçmaz mülk obyektlerle, restoranı ve manzaralı restoranı veriyoruz. Çünkü malın travışta içki kişiler bazılığını pasport stoluyla propiskaya koyuşunu bastı. Bu işe koçmaz mülk obyektiğe propiskaya koyulgen fuarlar ruhat şakillanadı. Bunun neticesi de sayılavuçlar ruhat kip çıkardı. Her bir sayılavuçası kaldı. Hozir kunda biz 860 ta saylov uchastkasini to'liq kartalarni elektron ravishda shakllantirdik. Shundan 16 tasi yopiq saylov uchastkalari hisoblanadi. Barchasini dasturga kiritib, saylovchilar ro'yxatini shakllantirish bo'yicha ishlarni yakunladik. Ko'chmas mulki nimadan o'tkazildi dedingiz? Obyektlari har bitta qilingiz. Har bitta qilinmaganlari ham qoldimi shuni? Keyin bu qay tartibda amalga oshirildi? Bizda mavjud ko'chmas mulk obyektlari yerlarni ro'yxati to'liq shakllantirilgan. O'shaning ichida yuridik hujjati mavjudlari yuridik hujjati asosida hujjatini olgan bo'ladi. Yuridik hujjati yo'qlari bizning bazamizda elektron xatlov ma'lumoti foydalanuvchi o'tib turibdi. Uni kadastri yo'q, hisobga olinmagan degan narsani tug'dirmaydi. U bazada mavjud. Yig'ilishda ko'rilgan masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi. Shundan so'ng ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun matbuot anjumani ham o'tkazildi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-Surxondaryo okrug saylov komissiyasi raisi okrug hududida saylovga ko'rilayotgan tayyorgarlik jarayonlari haqida atroflicha ma'lumotlar berdi. Mamlakatimizda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylov kampaniyasi boshlangan e'lon qilingan barcha jarayonlar saylov kodeksi asosida amalga oshirilmoqda. Masalan, yana bir jihati bu yil vatanimizda ilk marta prezident saylovi mazkur yangi kodeks asosida tashkil etilgan. Shunga muvofiq hududlarda okrug saylov komissiyalari tuzilganidan ham yaxshi xabarsiz. Xabardorsiz, mana Surxondaryo 9-Surxondaryo okrugi tuzildi, markaz saylov komissiyasi tomonidan tasdiqlandi. Hamda bugungi kunda o'sha markaz saylov komissiyasi hamda okrug saylov komissiyasini kundalik reja kalendar rejasi bor. O'sha saylov kodeksida belgilab berilgan vazifalar o'sha belgilangan muddatlarda barcha a'zolar tomonidan bajarib kelinmoqda. Endi hududlar bo'yicha hozirgi kunga qadar saylov kodeksiga muvofiq 860 ta saylov uchastkalari tashkil etildi. O'tgan safar qisqacha ma'lumot siz matbuot anjuman qatnashchilariga berilgandek, ular asosan 860 ta uchastka shundan 137 ta uchastka ilk bor saylovda uchastka sifatida foydalanilgan obyektlar. 669 tasi maktablar, ya'ni xalq ta'limi hamda tizimdagi maktablarda 57 nafar kollej, texnikum, kasb-hunar maktablari joylashgan uchastkalarda 8 nafari oliy o'quv yurtlar binolarida, 14 nafari mahalla fuqarolar yig'ini binolarida joylashgan uchastkalarda hamda 16 nafar, shundan 15 ta harbiy qism hamda bir nafar jazoni jo'natish muassasasida, ya'ni 16 ta maxsus tartibda qismlarda saylov uchastkalari tashkil etilib va tadbirkorlik subyektlari ixtiyoridagi binolarda 6 ta, boshqa davlat organlari tashkilotlarida 22 ta, jami 860 ta uchastkalar tashkil etildi. Uchastkalarda 60 kunga qadar tuzilish kerak edi saylov uchastkalari. Okrug tomonidan 24 avgustda 9 sonli qaror bilan barcha uchastkalarda joylashgan manzili o'sha telefon raqamlari saylov kodeksida belgilangandek ommaviy axborot vositalarida aynan sizlarda ko'pchilik tuman muharrirlari gazetalarida chop etildi. Endigi galdagi vazifa bilasiz saylov kodeksiga muvofiq saylovga 40 kun qolgunga qadar endi aynan shu saylov uchastkalarida doimiy ishlovchi uchastka saylov komissiya a'zolarini kengashlarda muhokama qilib, okrugga tavsiya etiladi, kodeks talabiga muvofiq.
Bo'lajak saylovda viloyatdagi uchastka saylov komissiyalarida 10421 a'zo faoliyat yuritadi. Ularning 6784 nafari ilgari ham saylovlarda ishtirok etgan faol vohadoshlarimizdir. 4207 nafari ayollar, 1859 nafari 21 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlardir. Komissiya a'zolarining 1841 nafari o'zini-o'zi boshqarish organlari, 237 nafari huquqshunoslar, 5304 nafari pedagoglar va boshqa sohalar vakillari bo'lib, barchasi saylov qonunchiligidan xabardor fuqarolardir. Saylov kodeksida saylov uchastkalari joylashuvi, manzili, saylovchilar soni kabi ma'lumotlarni, shuningdek, uchastka saylov komissiyalari tarkibini matbuotda e'lon qilish, saylovni yoritadigan jurnalistlarni akkreditatsiyadan o'tkazish tartibi, saylovchilarning huquqiy bilimlarini oshirish haqida ham fikrlar almashildi.